Yes! Mana buni qo'shamiz. Shunda ham bo'ladi. Ha, buni qo'shsa zo'r bo'ladi. Zo'r kiradi. Короче, qo'rqib turaman yani. Buni ko'rsating. 6 10 7 8 Yana qanaqasi bor? Yana ikkita kerak. Yana qanaqasi bor edi? Ha, o'zim Qarang, u yotgan paytidachi, ana o'ziga qarab bundoq qilmaymanda, u orqasiga qarab, man orqamga qarab bundoq. 9 Bittasi yo'q. Minut, давай. Yo'q, u narsa qilmayman. O'pishamiz, o'pishamiz. O'pish ham bu pauzaga kiradi. Tum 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 tum. Tum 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 tum. Sakra, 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 sakra. Jonim, vaqt ketyapti. Bo'lmaydi, tabi, yo'q, отказ. Bo'lmaydi bu keyin. Yo'q, bo'ladi. Voy, short edi dedingiz siz. Asabni buzmang. Short edi dedingiz. Mana short. Mana. Sakra. Kecha oyog'im og'ridi shundan. Sakra. Mana shundan keyin gaplashib o'tiramiz, okey? Xo'p, xo'p. Sakra, sakra. Mana shartni o'zingiz ko'rganmisiz? Ha. Tomir tortib qo'yibman. Yaxshilab sakra, jonim, yaxshilab sakra. Yaxshilab sakra. Men shu yerda bilasiman, Megrom. Sakra. دختر خوشروی، دختر خوشروی، اینجا بیا، kishi buyog'roq. Tezlash. O. Uni qara, oq qushday sakraysan, ey. Balkon uringlar. Молодец. O, jon. Bir qillog'im men. Ay, Bilat, bu shusterlik qildi bu. Shusterlik qildi, mammasi ochilg'alagan, ana kofta kiymabdi, bilat. Ha, Samarqanddaman, Samarqandda. Samarqanddaman. Ay. Duxtari xushro'y, inja biyo, kishi biyog'ro'y. Bo'la, bo'la jonim, bo'ldi, ko'p qilma, ey. Oyog'im ketdi. Ha, o'laydi o'zi. Nima, spalni ko'rsatib qo'ygansan, bitta emasmi? Temami? Bu yoq, bu yog'im anaqasi remonti yo'qda uyimmi? Nima bo'pti, eski holatda uyingni ko'rsa, boricha ko'rsatib qo'ysang bo'lmaydimi? Oboylari yirtilyapti o'shanga. Qo'yib qo'y onasiga, boricha ko'rsatish kerak odamga. Jizzaxlikmi aka, Jizzaxlik. Voy, charchadim. Jizzaxlikmi? Nona jonim, charchoqlaring chiqadi, hozir yutsam do'nqayib turasan, jonim. Yo'q. Sardor. Qayerda yotibdi? Anaqada. Xonangizga kiring yo bo'ldi endi. Xonamga Ko'p kirsam, yotib. xonamga kirsam uxlab qolaman, jonim. Ana, Uxlamaysiz, uxlamaysiz. Uxlab qolaman, tabiat xonamga kirsam. Духтари хушрӯй, духтари хушрӯй. Mayda. Negirdi bo'lmaydi, sikadi. Eshitib qolsa sikadi. Og'ziga sika. Nonosh, asalim, qachon ko'rishamiz? Man Dubayga вообще bormagan, bormayman. Nima uchun Dubayga bormaysan? Yoqmaydi. Yo'q, yoqmaganda emas. 1-2 yildan keyin boraman. Ha, hozir borsang bo'lmaydi. Sabab? Sababmi? Sabab yo'q. Dubay qimmatmi? Ha. Bilat, buni kiyimi yoqmayapti menga, akalar. Ey, Kiyimini yirtaman agar yutsam. Yoqmaydi. Yutsam kiyimlarini yirttiraman, bilat. Духтари хушрӯй, инҷа биё. Yo'q, banavror. Ona qilib olsam bo'lar ekan seni, ona. Дом большой, мамочка. 98, 98. Bir xil kinoda ko'rganmanda. Yetti ovoz beraman, hozir beraman shartga. Noshta nori. Og'a Bayros og'a salom aytyapti. E, salomat bo'lsinlar, Bayros tog'a. Живой mi da, Bayros tog'a? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, bobom. Yaxshimisiz? Tan joni sog'mi? Porno mamki degan bitta kino ko'rganman. Qarish opa. Unaqa bunday yoshing katta ekan sen, a? Yoshim nima qilibdi? Hı? Ha, dam olay o'tiribman, aka. Barlos akam salom aytyapti ekan menga. Barlos aka, o, salomat bo'ling. Qattiq ekan. Endi shartdan o'ynayapmiz. Ana endi shartdan o'ynayapmiz ikkalamiz, shartdan. Yo'q. Siz uxlashingiz kerak. Boshingiz og'rigan. Uxlang. Uyquni ochasan sen, jonim. Долбоёб, ey, menga savol nima edi? 98. Meni gapim yo'qmi senda? Men sen bilan gaplashmayman. O'sha meni qachon senda gapim bo'lsa, men bilan o'shanda gaplashishga anov bo'lasan. Muzarraf bo'lasan. SS, братан, rahmat. E, balkon urmay turinglar, hozir men bilan to'xtatgandan keyin urasizlar. Ataganlaringiz. E, menga urishaveradi, urma desam ham urishaveradi men. Urma desam ham urishaveradi. Tog'alar, saxiy tamam, tog'alar, saxiy. Jonim bilan soat 10larda o'ynashimiz kerak edi. Jonim, nima chiqmaysan 10larda? Chiqyapman-ku. Sanga aytyapman, ha. Nima deysan, sanga aytyapman, uka. Sen kimsan? Sen kimsan, harib? Sikkan joyim bor, ukajon, bor, nariroqda o'yna. Qo'tag'imdan past odamsan, qo'tag'imdan past. Метона, метавонам, ҷонам, ёд кардам. Moderator bitta qizga berib qo'yganman. Bitta opamga berib qo'yganman. Bo'ldi, tamom. Boshqa moderator bizga kerak emas. Yorishadi ikki tomondan. O'zi mana am qilib yuborishgan, hammani blokka tiqib yuborib. Am qilib tashlashgan, am. Am patrul gaz o'qib qo'yishgan hammani. Черный список im to'lib yotibdi bu yuzini egasizga. Nonosh, lekin yosh ko'rinasan, jonim. 2000-yil, 96-yil shularga o'xshaysan. Yo, effekt bormi? Bu joyda effekt yo'q ekan, yoqmadi. U yog'ida zo'rda. Zo'r effekt bilan o'tirib. O'zi chiroylisan, jonim, chiroylisan. Ikkalamiz bir kun ko'rishamiz, Xudo xohlasa. Metona, metabonam, yod kardam. Agar man efirga o'nlarda man chiqsam, zo'r aka, rahmat. Agar o'nlarda chiqsam, vau! Man yutdim. Umrimda birinchi marta. Voy! Rahmat, kattakon. Xotirjam bo'ldim man. Man birinchi marta yutdim, birinchi marta. Rahmat, kattakon. Birinchi shartim. Rachot bo'ldi bundan oldingisi bilan. Endi shartdan bos. Va undan oldindagi siz ayadingiz. Bo'ldi, men shart bermay qo'yaman, nonosh anaqasi yo'q deb. Birinchi shartim. Undan keyin ham 3 ta yutdim. Undan keyin endi shartdan bos. Mana endi shartdan bos. Sizga shuncha venimni sikishtirib yubordi, kimdir ko'tlik qildim. Taxuya ven bor edi-yu. Oldin menga shart bermadilar 2 marta. 2 marta shart bermadim, rachot. Ana endi shartdan ketdi, bos. Пожалуйста. Endi kelishlikda. Endi agar yutib bermasa, onasi ko't bo'ladi boyagi urgan odam. Nimaga? Ko't bo'ladi-da. 18 ta venimni olib qo'ydi. Mana so'kinmayapman, chiroyli gapiryapman, ko't bo'ladi. 18 bo'lganda? 18 ta bo'ladi, блядь. Mayli, kecha 30 nechingiz qani? Yo'q-ku. Olibdi yo'q. Ha, bugun amerikalikka yutqizdim. Rahmat. Xotirjam aka, olib bering yana 3x balkon. Bo'ldi, bo'ldi, yutaylik akalar, opalar, yutaylik 3 kuz. Bitta pizda bo'lib keldi u tomonga. Uxlagan joyingizda. 15 junni ko'rsatib julasiz. Yo'q, flesh men o'zim qilmayman, unaqa shart qilmayman. Umuman. O'zing qila olayotgan shartlar, juning bormi sen? Menda jun yo'q lekin. A siz ham menga aytasiz-ku, o'ynadingiz, o'z o'yna olmaysiz. O'ynayman. Ko'rsatib, sizga poza ko'rsat desam, ko'rsatib bilasizmi? Misolda, siz faqat bir xil bo'ladi sizlarda. Foydasi yo'q. Yo'q, men har xil stillab bilaman, jonim. Remeningiz bilan o'zingiz urasiz orqangizga. Qayrimga? Orqangizga, orqangizga. Ko'timgami? Xohlasangiz ko'tingizga, xohlasangiz mana bu joyingizga. Buni nima deydi sizlarda? Orqa deydimi? Bas. 28 marta urasiz. Bas, onasi sizga amchizaman. Amchizaman. Chiroyli qiz qilmang lekin. Iye, amda chiroyli xuning bilanmi? Tas chiroyli qilib chiqing. Rahmat, baraka toping. Balkon. Like. Metuna metabo. Ayollar yotganida. Mazali qilaman hozir sizga. Xotirjam aka. Ana, bet qo'ydim. Sharmanda. O'zim sizga bilib o'taman. Mana ham sizda. O'rtadagi nima? O'rtadagi. O'rtadagi teshichasi. O'rtadagi teshichasi mana. Kim adminlar? Kimni blok qildi? Ta-ta-ta. Admiral mana nimam yo'q, admiral. Mani adminim yo'q. Men adminlarni hammasini olib tashlayman. Moderator berma, moderator. Olib tashlang. Naqa qilasan yo'q odamlarga moderator berib. Urayotganlarga ber, urayotganlarga solish. Admiral kim? Admiralni blok qildi deyapti. Nimaga? Rahmat. Ikkita balkon, ikkita. Bugun xafa bo'lmanglar, adminlarni olaman. Modellarni olaman. Noto'g'ri narsa yozib o'tiruvdi. Noto'g'ri bo'lsa kerak emas menga. Yo'q, kerak emas. Jalabni bolasi yomon chiqyapti. No. Ahmet. Somsani o'g'li. 3x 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 3x. Okela 3x. Tonam. Metonam, metabonam. Yetdi, братан, красавчик. O'tadi, brat, o'tadi. Ana u tomonda amdi qilib o'tiribdi aka. O'tadi. Hozir qarab turgan. Shunday shartlar beraman, jalab. Tanam. Dan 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 dan. Balkon. Ha, qiziqatda bo'ldi aka. Otaga qarshi qochishga. Otaga qarshi chiqishga qiziqatda bo'ldi aka. Jallo bilan. Ha, onasi sizga. Hozir ko'tini yirtaman mana. Sardor aka amiyalayman deydi. E bor, onangni sizga seni. Amiyalov bilan. Eshitganmanmi dushmanni ham, boshqani ham. 5x yo'qmi bizda? Okalar 5x. Okalar 5x, 5x, 5x. Ayni sizga aytdim-ku, yetti, bratan. Xuyet qilyapti, o'ta. O'ta xuyet qilyapti. Murat. Yetti tog'on. Xuyet qilishyapti bizga. 5x yo'qmi bizda? Bizda bitta dona yo'qmi? Kimda bor? Qo'yinglar. 5x, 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 5x. 5x, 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 5x. Voy jalab. 5x'imiz bor-ku. Voy onangizga tomog'im. Rasm chiqarar ekan bunaqasiga. Ayt sharting. Ichkisi yo'q, ayt. Ana narsani borku, mana shunaqasiga so'lib qolgan qilib anaqa qiling. Birinchi shart, ikkinchi shart. Rezinka olib kelasiz, sizni pulingiz ko'p-ku. Pachka pachka pullaringiz bor. Olib kelasizda, mayli, pulingizga demayman. Mana shu qo'lingizga olib kelib tortib yuborasiz. Ikkinchi shart. Uchinchi shart. Oyog'ingizni osmondan ko'tarib turing. O'zing qila olasanmi? Ha, voy, ko'tardim-ku necha marta oyoqlarimni ham. Hamma narsa qildim-ku. Sizga beradigan shartlarim endi bilmayman-da. Buni qanday, buni qanday, belli bir shart qilaver. Mana qanday o'zing qila olsang bo'ldi. Mana qanday so'laganday qilib qo'ysam bo'ladi uni. Mana shu yog'iga mundoq qilib, so'lab, o'zi chiroyli chizsangiz kerak. Bos. Rahmat kattakon, от души, от души. Bos. Bos, sikaman baribir, bos. Rosa qiynalgandim. Man rosa qiynalgandim. Kecha ham man faqat shart bajardim. Ikkimiz oldin. Rahmat. Mana yirtilib ketgan shaklini chizdim mana, yirtilib ketgan onasi sizga. U nima qildingiz uni? Nima qildingiz? Yirtilib ketgan, yirtilib. Negr qo'tog'idan yirtilib. Endi mana shu joyi mana shunaqa, mana shunaqasi, mana shunaqa deng. Qani u narsa qani? Topolmayman u narsani. Jumayib ketgan mana, o'ttasi kattarib ketgan mana, ko'rdingmi? Chekkalari. Bujumayib ketgan. Ana mana bunaqa chiqib turganlar u jinmi? Yo, u managi ichidan ana nima chiqib qolgan, короче. Chirigan-da, chirigan. Chirigan. Ha, bu ham Yetsin aka. Akam ham Yetsin deyapti. U ko'tiga sikib yuboradi. Yettini javobini men bilaman u. Am qilaveradi aka, am. Level, people, ispitani, beshikis, meshikis hech narsasiga qaramaydi. Priyam yakta udarchil parcha. Просто yutsin deb fora beryapti deb ustoz. Ag'dan bir o'sib kelayotgan bir yosh bachcha ko'tvachcha uryapti ekan. O'rni yo'q. Men unaqa qilaverasiz? Nima qilyapti? Man ham umrimda bir marta yutaysiz-ku. Ha, yutyapsan-ku mana. Yutyapsan-ku. Man ham shart berib ko'ring. Mana Mana qilib sizni uryapman. Mana. Farqim bilan. U bolaning qo'yma. Turna keldi deydi. Turna keldi deydi. Turna och qolibdimi? Turna och qoldingmi, turna? Sen ham qiynalib ketding. Sen ham o'ta qiynalib ketding. Seni o'rningda boshqa bir ayol bo'lganda bu vaqtgacha beremenni bo'laydi, turna. Puting ikki tomonga ayrilib ketdi. Duch kelgan og'zingga sikyapti seni. Turnani ham amina yerib yuborishdi. Ha? Nimaga mana ovozimni yopib qo'yyapsiz? So'ksangiz ham indamasdan ochib qo'yaman-ku. Jonim, buni gaplashyapman-da, xalaqit qilmay deyapman-da, jonim. Sizga men yomon shart bermayapman-ku-da. Yo, bemalol любой shart beraver, o'zing qila olsang bo'ldi. Men qilyapman-ku. Bo'ldi. O'zing qila olsang bo'ldi. Qaraqalpaqskiy язык. Yo'q, lekin tiralib keldi onasini sizga. Mana shu oxirgi raund. Uxlay o'zi naxoy. Bitta uxlab turmasak bo'lmaydi, hammaga eshik esiksin. Tunni och qolibsan, ha, tunni bechora och qolibsan. Yuzga nima bo'ldi, tog'a? Ha, tog'a, am chizdim, am. Yuzga amni rasmini chizdim. Am bilan nima? Anaqa narsa. Am bilan qo'toq, hamisha o'rtoq. Yopishtirib qo'ydi. Mundoq qilib yopishtirib. Ajralmasin deb. Unday am am deb yurma, mabodo ko'zi qongan to'lgalar bor, betimga sikib tashlashmasin. Betimga sikilib tashlashmasin jalab. Tindirmasdan qo'taqni ish qilib, prямой tomosha qilib o'tirishibdi hozir. San bashara qildi. Somsa qilyapti. Yutqazyapmiz-ku. Balkon 5x, balkon 5 x x. Voy onasi. Da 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 da. I. Qani ana yirtig'ing. Ulgurmadilar, urdi mana ulgurmadilar. Ulgurmadilar. Puli qolmadi ular. Yo'q, urdilar, ulgurmadilar. Bos. Voy onasi. Aytasizba, neni aytuvim kerak? Neni ayting? Sal ruhli urishingiz kerak ekanda. Mazam bo'lmayapti aka. Bilat sog'urdimi, qo'taq bo'ldimi? Ay yo'q, ey, otishmayman, ey onasi, sizga uxlayman. Uxlayman bila. Bitta uxlab turmasam bo'lmaydi. Merdanda edim, tog'im Merdanga chiquvdim. O'tirdim, picha o'tirdim, piyo chiqib qaytib tushdim. Tovoq pizdiz og'riyapti ichalab. Yarish tog'o, rahmat. Jonam, metunam, metabonam. Bugatti sizga podarka tashlagan ekan deydi. Ayasini sizga. Ayoba, Ali bro, Ali bro, man aytay sizga. Bizga qarshi chiqqan inson Man bu sizdan dunyoda so'ramayman, yo'q. Qoraqalpoqcha gapiramanmi, o'zbekcha gapiramanmi? Xo'pmi? Xohlagan tilingda gapir jonim. Xohlasang filippincha gapir, qo'lingdan kelsa. Filippincha. Zo'rg'a. Да. Balkon. Telefon. Bitta zalga chiqishmasam bo'lmaydi. Ana joyingiz bor-ku, mana bu joyingiz bor-ku, mana bu joyingiz, mana bu joyingizga. O'sha joyingizga mundoq chizdirishim kerak ekan. O'sha sizni mana shu joyingizga bitta qo'toqchani chizdirsam bo'lmaydimi, ochtirib? Ay, chizmayman. Ye. Bezgalter chizdirmoqchi bo'lyapti menga bu yerda. Ko'rsatdingiz-ku, o'zingiz ko'rsatib yuribsiz, man ko'rsatmayapman bu joyimni, to'g'rimi? Ko'rsatasan-da endi. 5-5 bratana. Man bu joyimga chizdirgansiz. Bolalar jalab uryapti-da u tomonda bir kus. 3 kus, 3 kus, 3 kus bir tiraylik. Tra-tra baho. Venimni ham sikishtirib yuborishdi jalab. 18 ta venim bor edi bu namiga sizga. Jonim necha? Siz darrov anaqa qilasiz-ku, siz tez olasiz. Necha razmer bezgalter kiyasan sana? Razmeri bo'ladimi buni? Ha. I? Nima qilding? Bilmayman. Mana bunaqa ushlaganimni ham mana bunaqa qildim-ku, mana bunaqa qildim-ku. Nima deb yozib chiqdi?